assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar o'zimizning ruhiyatimizni navbatdagi testdan o'tkazishda davom etamiz bugun sizlar bilan birgalikda miyadagi yopishqoq fikrlarimiz qay darajada ekanligini test orqali aniqlaymiz buning uchun biz doktoruz saytiga kirib ushbu saytdan testlar bo'limini tanlaymiz va testlar bo'limidagi oyna ochilgandan so'ng ushbu oynada sizda yopishqoq fikrlar g'oyalar bormi degan testning ustini bosib ushbu testni ishlashni boshlashimiz mumkin ho'p aynan miyadagi yopishqoq fikrlar bu obsessiv kompulsiv buzilish hisoblanadi obsessiv kompulsivni obsessiv kompulsiv buzilishni aniqlash uchun biz Uh, yel broun shkalasidan foydalanamiz va bu insonning qo'rquvlari xavotirga tushishi yomon xayollari qo'rqituvchi xotiralari bo'lmish obsessiyalarga javoban qo'rqishni xavotirlarni kamaytirish uchun o'ziga xos odatlar bajariladi yel brown shkalasida obsessiya va kompulsiyaning darajasi aniqlanadi ushbu test o'nta uh, punktdan iborat bo'lib beshta punktda obsessiyani yana beshta punktda esa kompulsiyani aniqlashimiz mumkin bo'ladi testning javobi qanday chiqishidan hech qachon qo'rqmang aniqlik davo uchun to'g'ri yo'l tanlash hisoblanadi ho'p ushbu joyda aytilgan aytilgan ushbu joyda aytilgan qadam bilan borib biz testni to'g'ri ishlab o'zimizdagi xavotirlanish darajasi absessiv kompulsiv fikrlar miyadagi yopishqoq fikrlarimiz qay darajada ekanligini aniqlab olishimiz mumkin bo'ladi testni ishlashni boshlash uchun biz testni boshlash tugmasini bosamiz va bizda ushbu oyna hosil bo'ladi test davom etish tugmasini bosaman va menda test oynasi paydo bo'ladi va men testni ishlashni boshlayman birinchi savolimiz sutkasiga sizdagi obsessiyalar yomon xayollar qo'rquv va xavotir qancha vaqt davom etadi eslatib o'taman men ushbu testni aynan miyasida yopishqoq fikrlar obsessiv kompulsiv fikrlar juda ham ko'p tarzda bor inson sifatida ushbu testni ishlayman siz esa aynan o'zingizning ruhiy holatingizdan kelib chiqqan holatda testni bajarishingiz kerak bo'ladi boshida eslatib o'tganimizdek testning natijasi qanday chiqishidan aslo qo'rqmang birinchi savolimiz sutkasiga sizdagi obsessiyalar yomon xayollar qo'rquv va xavotir qancha vaqt davom etadi aynan yopishqoq fikrdagi insonda bu holat kun davomida uch sakkiz soat hattoki undan ham ko'proq davom etishi mumkin va men davom etib ikkinchi savol kundalik hayotning buzilish darajasi kundalik hayotimni bu kasallik judayam o'zgartirib yubordi atrofdagilarga nisbatan qarashim dunyo haqidagi fikrlarim o'zgardi hamma narsa ko'zimga yomondek ko'rinadi va men ushbu javobni tanlayman psixologik noqulaylik darajasi shu kasallik uh, kuni bo'yi bu kasallik meni azoblaydi miyamdan sen kasalsan sening hech kimga keraging yo'q sen, sen tuzalmaysan borib qon bosimingni o'lcha borib yurak pulsingni o'lcha degan fikrlar xayolimda aylanaveradi va men o'zimning fikrlarim o'zimning mana shu yomon menga tinchlik bermas o'y hayollarimning ortidan kun bo'yi quvlab yuraman va men ushbu javobni tanlayman absessiyalarga qarshi tura olish uh, absessiyalarga ya'ni yomon hayollar qo'rquv xavotirlarga nisbatan umuman qarshi tura olmayman meni doim fikrlarim yengib qo'yadi fikrlarimga har doim taslim bo'lib qolaman yomon o'y hayollarim o'lib qolasan yuraging to'xtab qoladi uyqu qo'rq qo'rquvlarim yomon o'y fikrlarim xavotirlarim menga hech qachon tinchlik bermaydi va men ushbu javobni tanlayman obsessiyalarni nazorat qilish darajasi obsessiyalarni ya'ni yomon xayollarni judayam kam hollarda nazorat qila olaman hayotimda absissiyalar ya'ni xavotirli tashvishli fikrlar juda judayam ko'p va men bularni judayam kamdan kam hollarda nazorat qila olaman va ushbu javobni tanlayman kompulsiyalar vaqti kompulsiyalar kun davomida sakkiz soatdan ko'p bo'ladi hayotimning judayam ko'p qismi aynan mana shu yomon fikrlar qo'rquvlar yomon unaqa bo'lib qolsachi o'lib qolsamchi yuragim to'xtab qolsachi degan fikrlar og'ushida o'tadi va men ushbu javobni tanlayman kundalik hayotdagi buzilishlarning darajasi hayotimni bu kasallik juda judayam og'irlashdi judayam charchadim doktorma doktor yurib ichmagan dorilarim qolmadi men bu kasallik bilan kurashishdan charchadim nima qilishni bilmay qoldim va men ushbu javobni tanlayman psixologik diskomfort darajasi o'zimni juda yomon sezaman kun bo'yi shu kasallik azobidaman yopishqoq fikrlar miyamda o'rnashib qolgan yomon o'y hayollar menga hech qachon tinchlik bermaydi va men ushbu javobni tanlayman kompulsiyalarga ya'ni yomon odatlarga nisbatan qarshi tura olish yomon odatlar kompulsiyalarga umuman qarshi tura olmayman menga qo'lingni yuvib kel yoki bo'lmasa bu narsa yomon bu narsa qilish mumkin emas unaqa bo'lib qolsamchi yuragingni borib o'lchatib kel degan fikrlar kelishi bilan men bu fikrlarga yengilaman va fikrlarimning orqasidan ergashib ketaveraman va men ushbu javobni tanlayman kompulsiyalarni nazorat qila olish kompulsiyalar ya'ni o'sha yomon odatlarni nazorat qil olmayman ya'ni qo'limni yuvish boshqa boshqa yomon odatlarimni hech qachon nazorat qilolmayman ularni o'zimga bo'ysundira olmayman va men ushbu javobni tanlayman va men o'nta testni aynan absissiv kompulsiv fikrlar ya'ni miyada yopishqoq o'rnashib qolgan yopishqoq fikrlar yomon odatlar Uh, agiinson juda ham ko'p rivojlangan inson sifatida ishladim va men o'zimning natijamni natijani ko'rish tugmasini bosgan holatda ko'rishim mumkin bo'ladi natijani ko'rish tugmasini bosaman va menga o'zimning natijamni ushbu test javobini oynada ko'rishim mumkin bo'ladi mana mening natijamni oynamiz chiqarib berdi obsessiv kompulsiv buzilishni aniqlash shkalasida siz to'plagan ball o'ttiz olti ball yelbrown shkalasining interpretatsiyalari mezonlari ushbu testni bajarganingizdan so'ng siz albatta o'zingiz to'plagan balni ushbu mezonlar ichidan ko'rib bemalol o'zingizga tashxis qo'yishingiz mumkin ushbu testni ishlash orqali ya'ni mendagi ball o'ttiz olti ball Uh, ko'rishimiz mumkin ushbu jadvaldan o'ttiz ikkidan qirq ballgacha bu obsessiv bal kompulsiv sindrom juda og'ir darajada bu holatda shifokor ko'rigi aynan psixoterapevt ko'rigi zarur hisoblanadi uh, va ushbu joyda agar to'plagan ballar sakkizdan yuqori bo'lsa zudlik bilan psixoterapevt psixiatrga murojaat qilishingiz kerak sifatida bizga eslatma qoldirilgan men to'plagan bal esa o'ttiz olti ball va tezda psixoterapevt ko'rigiga uchrash lozim